بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم bu to'yxonaga taklif otga ko'ra ijobat qilib kelgan mehmonlar. Mana bugunlik bir muborak kunda bir mo'min musulmon xonadonida Allohning buyrug'i, Rasulullohning sunnatlari, ulug'larimizni odatlaridan bo'lgan valimatul nikoh voqe bo'lyapti. Alloh subhanahu va taolo ikkala xonadonni ham fayzu futuh barakotga to'ldirsin. Bu valimaga sabab bo'layotgan 2 yoshga uzoq umr, baxti saodat, bir nikoh bilan serfarzand holatda hayot kechirishlikni Alloh nasib aylasin. Biz suhbatni boshladik. Bu oldilarimizga qo'yilgan taomlar, nozik ne'matlar, shirinliklar faqatgina tanovul qilishlik uchun qo'yilgan nonushta mahali. Ko'nglilarimiz xohlaganicha tanovul qilib faqatgina shu jicha gaplashmasdan tursak, bir-ikki og'iz suhbat qilamiz. Suhbatimizning mavzusi silai rahim haqida suhbat qilamiz. Sila degani nima degani desa, sila degani zanjirni halqasini bir-biriga mustahkam bog'lanishligini sila deyiladi. Rahim nima desa, otani urug'i onani qonida 9 oy rivojlanadigan joyda rahim deyiladi. Endi umumiy ma'nosi nima bo'ldi desa, bir onadan dunyoga kelgan aka, uka, opa, singillarni zanjirni halqasi bir-biri bilan mustahkam bog'langani singari bir-birlari bilan bordi keldi qilishliklarini silai rahim deyiladi. Nimaga zanjirni halqasiga o'xshatilyapti desa, chunki zanjirni halqasini ikkita boshqa begona odam tortsa, ya'ni begona degani zanjirni jinsidan bo'lmagan odam tortsa uzib yuborilmaydi. Nimaga endi bir onadan dunyoga kelgan aka, uka, opa, singillarni zanjirni halqasiga o'xshatilyapti desa, begonalar tufaylidan aka, uka, opa, singillar bir-biridan uzilib ketmas. Akaga, ukaga begona kim desa, xotin akam. Nimaga deyilsa, nikoh tufayli halol bo'lyapti. Nikoh bo'lmasa begona. Opaga, singilga begona kim desa, er akam. Nikoh tufayli halol bo'lyapti. Opa singil erini deb aka ukasidan kechib yormasin. Aka uka xotinini deb aka uka opa singilsidan kechib yormasin. Shunday erlar borki debdilar. Shunday erlar borki, aken o'qildi, uken bo'qildi, aken o'zi bunaqa, akenikiga qadam bossang pistonsan, ukenikiga qadam bossang pistonsan deb xotinlariga shart qo'yuvchilar ham ko'p ekanda. Yo'ki aken ko'chada menga buni aqildi, uken ko'chada menga buni aqildi degan hali mijg'o erkaklar ham bor ekanda. Uyga kelib olib xotinini eziydigan erkaklar ham bor ekanda. Eplasa ko'chaga chiqsan debdilar. Ko'chadagi gap ko'chada, uydagi gap uyda qolish kerak edi. Endi qiyomat oxir bo'lar ekan, qiyomat soati yaqinlashar ekan, shunaqa gaplar odamlarni orasida ko'payib, aka-ukalarni orasini buzib yuboruvchi kuyovlar ham ko'p bo'lar ekanda. Va hatto Alloh o'zi saqlasin. Mana yosh kattalar turibdilar mana nimada? Hali eshitilmagan nimalar eshitiladi deganki, hech eshitganmisiz opa singil aka ukasi bilan yer talashganini eshitganmiz. Ani yer talashganini eshitganmiz. Ota-ona o'lib ketgandan keyin er qayrar ekanda. Ukinga palon yer qolib ketdi, akanga palon yer qolib ketdi. Borib talasin, hech bo'lmasa bir qismini olsang, bitta mashina olib beraman, olamiz, oldida olib yuraman desa, kim qaysi ayol ko'p?
borib akasi yoki ukasi bilan talashayotganlar ham bordi. Allohu sahol. Yoinki xotinini deb aka ukasidan kechib yormas. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam marhamat qildilarki, aka ukani orasiga sovuqchilik soluvchi xotinda xayriyat yo'q. Yaxshilik yo'q, fayiz yo'q, baraka yo'q. Akangiz o'zi aka bo'lib nima qildi? Ukangiz o'zi uka bo'lib nima qildi deb xotinlar ham shu aka ukani orasiga sovuqchilik soluvchi bo'ladi. Qachon bolalaringizni o'ylaysiz? Urfimizda bir gap bor. 6 yoshda qiz sandiqqa tashlashni boshlasa ortib qoladi, 7 yoshda tashlasa yetmay qoladi degan. Hali siz bir parcha narsa tashlaganingiz yo'q. Qachon qasrasa akam deysiz, qachon qarasa ukam deysiz. O'zingizni ham o'ylaysizmi deb turib, aka ukani orasiga sovuqchilik soluvchi xotinda ham xayriyat yo'q deilganda. O'zi aka kim hech e'tibor qilganmisiz? Aka bu o'zi kichkina bo'lsa ham ukasini beshigini tebratgan zot aka bo'ladi. Hamma akalar ukalarni beshigini tebratgan. O'zbekchilik 1.5-2 yil deganda bir chaqaloq dunyoga keladi. Birinchi tug'ilgani aka bo'ladi-da, beshikda belanib yig'lab qolsa ukasi ona aytadi, "Bor ukangni tebratib qo'y" desa, yiqilib, turtinib, surtinib, bo'yi yetmasa osilib bo'lsa ham ukasini beshigini tebratgan ham aka bo'ladi. Mana shu yerda shuncha odam turgan bo'lsak, bir ikkita non ko'tarib akamizni havor olib, "Aka, siz ota yo'lliksiz. Siz meni yoshligimda beshigimni tebratgansiz. Nima qilsam sizga haqqingiz ado bo'larkin" deb hech bir ikkita non ko'tarib havor olganmizmi? Yoki xo'p, havor olishga ku nimamiz bo'lmasa, hech bo'lmasa o'ylab qo'yganmizmi? Nechiga kirgan bo'lsak, biror marotaba shu meni akam bo'ladi, ota yo'llik bo'ladi. Shu akam meni beshigimni tebratgan deb turib hech o'ylaganmizmi? Shunchalik ham bo'lamizmi, isdan chiqaruvchi. Aka kim desa, aka bu qo'ni qo'shninikida to'y yo bir marosim bo'ladigan bo'lsa, ukasini qo'lidan yetalab o'ynatgani olib kirib, o'zi osh yemasa ham ukasiga osh yegizgan zot ham aka bo'ladi. Hech ko'rganmisiz aka ukani to'yda aylantirib yurganini? Bilmaysiz. Qo'lidan ushlab aylantirib yursa, shirinlikni ko'rib qolib, olib bering desa, qana qilib bo'lsa ham o'sha shirinlikni olib bergan ham aka bo'ladi. Aka kim desa, aka bu biror bir shirinlik yeyotgan bo'lsa, sindirishdi, tishlashdi, bo'lishdi iloji bo'lmasa, uka men ham yeyman desa, bitta o'zi yalab, bitta ukasiga yalatib, bitta o'zi yalab, bitta ukasiga yalatgan ham aka bo'ladi. Aka kim desa, aka bu o'zi charchagan bo'lsa ham ukasini yelkasida ko'targan zot, bo'yi tengi bo'lsa ham ukasini yelkasida ko'targan zot aka bo'ladi. U yoshlikda opoqlariga ketilayotgan paytida qatorlashtirib olib ketishayotganda, men aytamanki, akasi bor bolalar injiq, tantiq, erka bo'ladi. Yo'lda bir joyga borganda o'tirib oladida, charchadim, yurmayman deb turib olsa, ona bechora aytadi, "Bor, ukangni ko'tarib ol" desa, yelkasida o'zi charchagan bo'lsa ham ukasini ko'tarib oborgan ham shu aka bo'ladi. Hech bo'lmasa shuni ehtiromini qilinyaptimi? Hech bo'lmasa shuni eslanyaptimi? Xuddi o'zidan o'zi katta bo'lib qolganga o'xshaymiz-da. Inson ekan biz oyog'imizni tagini ko'ryapmiz xolos-da. Yoki oldini ko'ryapmiz, u orqachi. Aka kim desa, biror bir mehmon kelib, ukangni mashinaga yoki pulga almashasanmi desa, almashmayman deb qizg'angan ham aka bo'ladi. Qizg'anayotganini ko'rib, ukasi tarafga qarab yurganda ukasini qizg'anganidan quchoqlab bermayman deb ukasi bilan yiqilgan ham shu aka bo'ladi. Aka kim desa, aka bu uka yig'layotganda ukasiga qo'shilib yig'lagan ham aka bo'ladi. Yaqinda ijtimoiy tarmoqda bir ota ikkita o'g'li bor ekan, ishga ketyotib ish buyurib ketdi. "Falon falon ishni qilasizlar" deb ketdi-da, ishdan kelgandan keyin akasidan so'radi, "Siz bajardingizmi?" "Ha, men albatta bajardim" dedi.
Ukasidan so'radi, bajaralmadim dedi. Endi jazosiga balkonda yotasiz dedi. Ukani qovoqlunji osilishni boshladi. Aka gapirishni boshladi. Dada, balkon qorong'u-yu, qorong'u bo'lsa ham yotadi. Dada, balkon sovuq-ku, sovuq bo'lsa ham yotadi. Dada, balkonda ukam qo'qadi dedi, qo'qsa ham yotadi dedi. Yo'q, men ham ukam bilan birga yotaman dedi. Yo'q, siz ish bajargansiz. Siz uyda yotasiz dedi. Uka yig'lashni boshladi. Aka ham yig'layotdi. Akadan dadasi so'radi. Ha, o'lim, siz nimaga yig'layapsiz dedi. Dada, dada qarang, ukam yig'layapti dedi. Shu aka ukachilik uylanguncha urmi? Shu aka ukachilik ota-ona tirligi chormi desa, yo'q, o'lguniga chor debdilar. Agar bir aka vafot etadigan bo'lsa, ukalarni zimmasiga lozimul ado bo'lgan haq to o'lgunlariga chor akani haqqiga duo qilishlik debdilar. Agar uka vafot etib qoladigan bo'lsa, tirik qolgan akalarni zimmasiga lozimul ado bo'lgan haq to o'lgunlariga chor ukani haqqiga duo qilishlik debdilar. Tirigida eslamagan o'lganda eslaydi deysizmi? Qarang, tirigida eslamagan o'lganda eslaydi deysiz. Mana hozir shuncha odam o'tirgan bo'lsak, kim bugun akasi yo tirik yo o'lik yo opasi yo singlisi tirik yo o'lik bo'lsa, kim esladi? Akam qanaqa tong yottirdi ekan, ukam qanaqa tong yottirdi ekan, opam qanaqa tong yottirdi ekan, singlim qanaqa tong yottirdi ekan deb o'yladingmi? Agar bir aka yonki bir uka debdilar, ziyorat qilaman, xabar olaman deb uydan chiqadigan bo'lsa, har bir bosgan qadamiga 10 ta savob yozilib, 10 ta gunohi kechirilar ekan. Har bir bosayotgan qadamiga jannatdan bitta bino qurilar ekan. Har bir bosayotgan qadamiga farishtalar qanotini sotib turar ekanki, yerni bosib qo'ymasin deb. Bunaqa savob qayerda bor? Qarang, bunaqa savob qayerda bor? Mana o'tgan payshanba bilan bu payshanbaning orasida akamizni yo ukamizni, opamizni yo singlimizni ziyorat qilib xabar oldikmi? Hech bo'lmasa bitta non ko'tardim. Hech bo'lmasa bitta non ko'tardim. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam marhamat qildilarki, jannatda bitta daraxt bor, tanasi jannatda, tomiri dunyoda. Kim agar uni tomiriga chirmashaydigan bo'lsa, jannati bo'lmasdan qolmaydi. Sahobalar so'rashdi. Otamiz, onamiz fido bo'lsin sizga ya Rasululloh. Tanasi jannatdagi, tomiri dunyoda bo'lgan u daraxtning nomi nima dedilar? Silay rahim dedilar. Kim agar umrim uzun bo'lsin desa, silay rahim qilsin dedilar. Kim agar xonadonimda fayiz bo'lsin, baraka bo'lsin desa, silay rahim qilsin dedilar. Kim agar tuzalmayotgan bemorligimga Alloh taolo shifo bersin desa, silay rahim qilsin dedilar. Shu gapni bir joyda gapirsam, bir ayol o'g'li bilan masjidga yig'lab kelishibdi. 15 yashar, 16 yashar bola. Opa shunaqa ham yig'layapti. Opa nima yig'layapsiz desam, shu gapingizga men dalilman. Shu gapingizga men dalil. Qaysi gapga desam, silay rahim tuzalmaydigan bemorlikka shifoligiga men dalilman. Nima bo'ldi desam, yaqinda xo'jayinim bemor bo'lib qoldi, biz ichiga jin kirib qoldi deb, u jinkashga olib bordik, bu jinkashga olib bordik. Terisi suvayga yopishib, ozib qo'rqinchli bo'lib ketdi. Qo'li qo'shilar ko'rib, "Ey xotin, eringni o'ldirib qo'yasan, doktorga ham olib bor" deyishdi. Doktorga olib borsan dedi. Onkologistga yo'llanma berdi. Onkologistga olib borsak, qon tahlil, u tahlil, bu tahlil, tomografiya deb hamma analizlarni ko'rib turib, butun tanani o'simta egallab o'tdi. Jicha kechroq olib kelibsizlar. Agar ertaroq olib kelganlaringda nur berib, ximiya berib, oqidi, qoridi, dorisi bor qilinganda tuzalar edi. Endi iloji yo'q dedi. Erim bu gapni eshitdi-yu, yerga gursatib tushib, og'zidan oq ko'pik kelib yiqildi. Doktorlarni rahmi kelib deydi, reanimasiya xonasiga olib kirib 2 oy qarashdi. Nur berishdi, ximiya dori darmonini qilishib 2 oy deganda yuring deb ko'rsatgani olib kirib, eriz ahvolini qarang. 1% ham oldiga yurgan yo'q, faqat orqaga ketyapti. Betda o'lib qolsa qog'ozlozlik bo'lib qiynalasizlar. Uyga olib boringlar. Biz spravka qilib beramiz.
nima yegisi kelsa yegizinglar, nima ichkisi kelsa ichkizinglar, qayerga borgisi kelsa olib boringlar, faqat quyosh yo'q paytda olib boringlar, chunki nur olgan qiynaladi. Uyga olib kelib kechasi bilan yig'lab chiqibman. Bir kosa ovqatga qorni to'ysa ham kechasi yo'q kunduzi dardi, g'ami, alami, tashvishi, ro'zg'or bolam, bolam, bolam deb o'zi yemay yedirib, o'zi kiymay kiydirib, endi bolalar katta bo'lib, og'zi oshga yetganda, qo'li oshga yetganda o'lib qolaveradimi? To'y ham ko'rmasdan, kelin ham olmasdan o'lib qolaveradimi deb kechasi bilan yig'lab chiqibman dedi. Tongga yaqin bittayu bitta akasi bo'lsa, shu akasi bilan ham meros talashib, mulk talashib, yer talashib, bir-biri bilan urushib, janjallashib, sudlashib begona bo'lib ketgan bo'lsa, ertaga o'lib qoladigan bo'lsa, qaynaqaynatamni oldiga ruhi boradigan bo'lsa, bir qorindan dunyoga kelib, bir onani emib, katta bo'lganda shunchalik e'tibordilaringmi? Ma'ru ruhoniyat olamida hamma ruhlarni oldi, sizlar bizni sharmanda qildilaring. Shunchalik ham yetalashdilaring deb qaynaqaynatamni ularga itob qilsa, qanday holatda turarkin degan ichimga bir nima turdida, ertalab turib o'g'limni uyg'otib bozorga borib ikkita ko'ynak oldim dedi. Birini dedi qaynog'amga sig'aydigan, biri xo'jayinimga sig'aydigan dedi. Olib o'g'limga berib boydadinga olib borib ber, telefon qilib ber, mani gapim bor. Xo'p. Borib boydadasiga berib telefon qilib berdi. Salom alaykumdan keyin dod deb yig'lasam, yig'lamang kelin, nima bo'ldi dedi. Bo'lgan voqea holatlarda aytsam, kechiring deb yig'lab turib oldim dedi. Aytsam, bo'ldi kechirdim dedilar. Bo'lmasam bitta ko'ynaydi, o'zingiz kiyinu, bitta ko'ynaydi, ukingizga o'z qo'lingiz bilan kiygizsiz, ertaga vafot etib qoladigan bo'lsa nima bo'ladi desa, oxiri akasi olib bergan ko'ynak bo'ladi. Jitcha bo'lsa ham ko'yni ko'tariladi. Ota-onamizning ruhini oldiga borsa ham bir nima bo'ladi deb tushuntirsam dedi. Xo'p dedilar-da, bir mahal bitta ko'ynaydi kiyib, bitta ko'ynaydi salafanga solib, to'rtta nonni bitta shirinlik ko'tarib keldi. Qayerda yotibdilar? O'sha ota-onamiz jon taslim qilgan eski uyda yotibdilar. Kiravering. Xo'p dedilar-da, kirib borib, eshikni ochib kirgandan dod deb yig'lashni boshladi. Ichi to'lib qolgan ekan, yengillab olsin, yozilib olsin deb bir vaqt o'tkazib kirsam dedi. Xo'jayinimi boshini akalari yelkalar kimi ko'kraklariga qo'yib shunaqa ham yig'layaptiki, xo'jayinim ham yig'layapti, akasi ham, men ham qo'shilib yig'ladim dedi. Rasa yig'isi bir nimaga yetganda akalari aytdiki, "Uka, esingizda bo'lsa, onamiz Hasan Husanni havas qildim deb bir xil libos kiygizardilar. Bugun bozorga boruvdim, bir choy ko'ynak chiroyli ko'rinib ketdi, sizga ham oldim. Keling bir xil qilib kiyamiz desa, men ko'ynak kiyadigan ahvolda emasman" deb irg'itvor. "Bu ko'ynak irg'itiladigan ko'ynak emas, bu ko'ynakni kiysangiz onamizning ruhlari shod bo'ladi. Bu ko'ynakni kiysangiz onamizning qabrlari nurga to'ladi. Kiyasiz" deb eski ko'ynakni yechib, yangi ko'ynakni kiygizib, "Esingizda bo'lsa, hayit bayramlariga bu o'ynagani borsak, pulimiz tugagunigacha o'ynardik. Pulimiz jitcha qolsa bitta shirinlikni olardik-da, uyga cho'r yeb kelardik. Yo'g'ida siz aytardingiz, aka, aka, katta tishlab qo'ymang, uyga cho'r yeb borib olaylikdir" deysiz. Yo'g'ida men aytardim, "Uka, uka, katta tishlab qo'ymang, uyga cho'r yeb borib olaylik" deb. Shu yoshlikda eslaylikda bitta shirinlik olib keldim, billa yeymiz deb, bitta akalari tishladi, bitta ukalari, bitta akalari, bitta ukalari qilib, oxiri ukalariga yedirdilar-da, bir dod deb yig'lab, "Men yana kelaman" deb chiqib ketdilar dedi. Xo'jayinim yig'lashdi, o'shandan boshladiki, "Ayasi, ko'rdingizmi? Akada otani mehri bor degani shu ekanda. Shuncha bemor bo'lib yotgan bo'lsam, biror bir odam meni boshim ushagan yo'q edi. Akamni ko'rdingizmi? Boshimni ko'tarib, bag'riga bosib, shunaqa ham yig'ladiki, ko'zidan oqqan yoshi yuzimga tushdi-da. Akamni barcha qilgan yaxshiliklari esimga keldi. Akam yaxshi ekan, men yomon ekanman, men nobakor ekanman. Men tuzini yeb tuzlug'iga tupurgan odam ekanman. Yoshligimizda otamiz yoshi vafot etib, uchta sinimu men qolgan edim" dedilar. "Shu ukalarim onam non deb polishmasin deb novoyiga shogird tushib, kechasi bilan uxlamasdan uyga to'rtta non ko'tarib kelar. Singillar katta bo'lganda onam qiynalmasinlar deb Rossiyaga borib ishlab, singillarni chiqarib o'zi uylangan edi. Men uylanganimda ham qarz bo'lib qolib, yangi kuyov bola qarz uzmasin deb xotin bola chaqasini tashab Rossiyaga ishlagani borib qarz uzgan edi-yu,
Men şunu yan bilmezden yırtalaştım, mülktalaştım. Akam yaşlılığını bilmedim. Men ahmak akam meldi, burası yığladı da. Tonga yakın, ayası oğluyuzu uygatayım. Akam ikiye varıp, o gepleşip gelemez. Keçi akam kegende kandıydır, kesellik pesende buldu. Yengillegen yokşadım. Oğluyuzu uygatayım, akam ile gepleşip gelemez dedi. Oğluyuzu uygatıp, kultuklardan kirip, kütarıp, maşineye alıp çıkıp, otkizip, abarıp, rasa gepleşip, kıyas çıkıyken de kaytip geldi dedi. İrtesi ki akası geldi, indiriz ki yana biz bardik. Bardik geldi, bulup ortadaki gıllık, aşlik, kütarıldı da, birbirini görmese türel miydi, hamur bağlıydı. İki ay digende de, çoç özüştü, kipri özüştü, tükü özüştü, cice semir işte başlıyordu, ümit kılıp doktorga abardım dedi. Doktorga abarsayı, kuant tahlil, bu tahlil, bu tahlil, tomografiya dedi, tomografiyanı körüp, ne makildiler indi. Ha ne makfız dese, iyi keserliği kurup da cice semir olsa oldu, yine uzak umur kuradı. Biz şifada kalpten aktarıyor biz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem merhamet kıldılar ki tahaddu tahabbu birbirlerine hadiye kılıyorlar ortalarında akıbet bulur. Kim eke bulup ülkesine ya ülke bulup ülkesine kim yakşı lebas kigizip koyuyor. Kigizgen diye mahten edigen, fahirlen edigen ekem haberdi ya ülkem haberdi de mahten edigen bir köyüne habergen biz mi? Çünkü kutu tuyukulamız o. Akam deb yozib qo'yilgan ko'ynaklar bo'ladi, bu qog'ozga akam deb qo'yiladi. Toshko'sha ko'ynakdi kelsa. Chorsidan sandiqqa, sandiqdan yana bozorga chiqib aylanaveradigan ko'ynakdi. Agar aka-uka bir-biriga libos olib bersa-chi? Payg'ambarimiz aytlarki, kim otasi vafot etgan bo'lsa-yu, qani edi otam hayot bo'lganda otamga libos kiygizardim desa, akasi bo'lsa akasiga, ukasi bo'lsa ukasiga libos kiygizsa otasiga libos kiygizganda savobi beriladi. Kim agar onasi vafot etgan bo'lsa-yu, qaniydi onam hayot bo'lganda onamga libos kiygizardim desa, opasi bo'lsa opasiga, singlisi bo'lsa singlisiga libos kiygizsa, onasiga libos kiygizganda savob beriladi. Agar opa singilga libos kiygizsa, qanchalik qadrlashligini qaraydiki, bir kun bir xonadonga chilyoson qilgani kirsak, 80 yoshlar chamasidagi xojoni ekanlar. Xonani o'rtasidan parda tutib, bir tarafida kelin qizlari bilan yotibdilar, bir tarafiga chilyoson qilgani kirdi-yu, dodolodod besaramjon yig'isig'idan chilyoson qilishdi iloji yo'qda. Tashqariga chiqib, o'g'illarni chaqirib, nima bo'lyapti desam, qoraka, onamni bir akalari bor edi. Shu akalari yilda 2 marta yoki 3 marta ko'yni olib kelib, kigizib, duolarini olib ketar edi. Shu akalari vafot etib qolganu şu akalarını o bergen köyünegini keçesi yükündüzü giyerdiler akama bergendi. Konu koşunu karındaş olukka mahtar uğrardılar dedi. Şu köp kiyilip yuğulu organı da rengi uçup etken eken biz adamlardan hicalet olup yenge yumuşak ken köyünegi gizip koyuyorduk. Şuna kadar bir saramcan mutlu oldular. Dadala dadkılı yaptılar. Dıptırıyordu ki kötü kızları çıkıp ayıp mende ayıp mende dıp oldular. Ne megesi de ayıp desem onam menge tayirli odiler. Can kızım, ben uzun bilen uzun bu kosam, şu akem apkegen köyüne, eğer ilginimde bulmasa, kigizip koyuna. Çünkü ben yaş göremen Azrail aleyhisselamge, şu akem apkegen köyüne de can taslim kılıçtı, tavşır işte yaş göremen. Ve ben yaş göremen ahirgi halatım, şu akem apkegen köyüne de kusundu, kohlayım ben yaş göremen. Can kızım de menge tayirli odiler o, onamı bunaqa ahvolda görmegen edim, isimden çıkıp oldu, hazır dediler o. Bir eski uvada takilengen köyneydi, alıp kirip gittilerdi. Bir vakit oturup kirur ilerdi odular, kirsek, hana sakin, hatırcamdı. Yığı sığı, dot, feryat, besaram canı yiyordu, sakin. Kirip yasından bir mübin okudu, can taslim kıldılar. Taşkarı geçse, oğulları yığla yaptı ki, karake, karake, opa singil, aka ukani olib berganini shunaqa ham qadrlaydimi? Biz yaxshi, chiroyli, keng ko'ynak olib bersak ham, akalarini olib bergan ko'ynakni unini bosmadi, rangi o'chib ketgan bo'lsa ham, uvada bo'lsa ham, akalari olib bergan ekanda, ko'rdingiz, ovoz yig'isig'i besaramjonlik yo'q, ora-orada bo'lsa, etagini tortib hidlab qo'yaptilarki, xuddi akalarini hidi keladigan dedi. Bir o'ylab ko'raylik-chi. Aka yo uka bo'lib opa singlimizga bir ko'ynak olib berganmizmi?
Yo'q desa yo'q emasdi, qarang. Yo'q desa yo'q emasdi. Endi aka uka ana opa singil nima uchun qadrlaydi desa, ota vafot etib ketgandan keyin akada ukada otani o'xshashi bo'lib qolar ekanda, aka ukani ko'rsa otani ko'rgandek ko'yni taskin topganligi uchun aka ukani qadrlar ekanda. Bir joyda shu tahaddu tahabbu haqida hadisni kengaytirib tushuntirsam, uyimizga 76 yoshlar chamasidagi bir opoq keldilarda, ko'zlari qizargan, holatlari bir abgor, mehmonxonaga olib kirib gaplashib o'tirib, ha opoqa desam, bir ajoyib suhbat bo'ldi. Men yoshligimni esladim. Men 6 yashar edim, otam vafot etganda, sinim 5 oylik yo 6 oylik. Otamni dedi, sinim eslanmaydi ham chaqaloqligi uchun dedi. Onamiz bir qo'lli bilan bizni voyaga yetkizdilar. Shu darajada oqibatimizni mustahkam qildilarki, biror marotaba men sinim ismini aytmabman dedi. Sinimam dedi, biror marotaba men ismimni aytmabdi. U aka dedi, men sinim deyman. Onam hatto vafot etayotganlarida ham o'g'lim, agar onam rozi bo'lsin desang, shu sinini xabar olasan. Agar sinini ko'zidan seni sog'inib bir tomchi yosh oqadigan bo'lsa men rozi emasman. Jon o'g'lim, shu ukin otani mehriga to'ymagan, ko'zi qatib qolmasin, akam kelmay qoldi deb eshikka qarab qolmasin deb o'layotganlarni ham dedi, tayinlab vasiyat qilib ketdilar dedi. Shuning uchun dedi, 35 yil xabaroqdan dedi, har juma boraman dedi. Mani qurbim yetadi, 4 ta yog'sizdan ko'tarib borishga. Sinim bo'lsa boy xonadonga kelin bo'lgan, yegani oldida, yemagani ketida. Lekin men o'rtahol bo'lganligim uchun 4 ta yog'sizdan ko'tarib boraman dedi. 35 yil har juma borib, 35 yil deganda ichimga g'ashlik keldiki, bu dasturxonida patiri bo'lgan, bo'lichkasi bo'lgan, pechenligi bo'lgan, vafligi bo'lgan, asalu qaymog'i bo'lgan dasturxonda sano bor ekan, bu yog'siz nonni yermidi? Yo mol qo'yiga beradi, yo qo'li qo'shnisiga beradi degan g'ashlik kirdi-yu dedi. Quruq boraman deb quruq boribman dedi. Quruq borish juda hijolatchilik bo'lar ekan. Ninani ustida o'tirgandek bo'ldim-u, lekin sinim bo'lsa, aka siz kirib kelsangiz bilasizmi, otam kirib kelgandek bo'ladi-da. Siz kirib kelsangiz meni xonadonimga bir faiz kirib kelganga o'xshaydi. Aka, sizni ko'rsam men otamni ko'rgandek bo'laman. Uni yeng, buni yeng deb hamma narsani nima qildi dedi. Men bo'lsam hijolatchilik, bir juma kelgan hijolatchilikdan bormadim, 2 ta jumada bir bordim, keyin 3 ta jumada bordim. Keyin bir oyda bir, keyin 2 oyda bir kun dedi, jiyan kelib qoldi. Tog'a, tog'a, siningizni masalari qochib qoldi, sizni so'rayaptilar, yurar ekansiz. Boraver, o'zim boraman. Voy, tog'a, ulgumaysiz deb mashinada keldim, yuring. Men senga nima dedim? Boraver, men o'zim boraman deb jo'natib yubordim, orqasidan velosipedda meni bordim dedi. Borsam darvoza xona ochiq, kirib borsam ro'paradagi eshik ochiq dedi. Kirib borsam o'g'il, qiz, kelin, nevaralar dedi. Atrofida o'tirishibdi. Sinim bo'lsa o'rtada yotibdi. Ranglari o'zgargan, abgor bir holatda kirib, ular bilan so'rashib, duoi fotiha qilgandan keyin bir ishora qildi, hammalari chiqib ketishdi. Aka, ha, bir narsa aytsam maylimi? Ha, ayting. Ichimda bir armon, orzu bor edi. Mana Xudoga shukr, o'sha to'xtadi, to'ldi. Nima bo'ldi? Nima edi armoningiz? Shu otamni mehriga to'ymaganligim uchun, siz otamga o'xshaganligingiz uchun shu jon taslim qilishlikdan oldin otamni ko'rib keyin jon taslim qilaydim niyat qilardim, orzu qilardim. Mana shuning uchun sizni qo'yarda qo'ymay o'g'limni jo'natib mana chaqirib keldim. Agar malol kelgan bo'lsa meni kechiring. Xudoga shukr, men endi armonim qolmadi. Dedi, aka, bir ayol yemirilishga ham o'laman deydimi, hali yaxshisi tuzalib qolasam. Yo aka, tana boshqa dard bilmaydi shu ekanda. Men o'zim bilyapman, bu kasallik meni Allohga yaqinlashtiradigan o'xshab qoldi deb bir yig'lab oldi deydi. Men ham yig'ladim deydi. Boshiga qo'limni qo'yib taskin berdim-u, bir yig'idan o'zini to'xtatib, aka, esingizda bo'lsa 4 ta non ko'tarib kelardingiz. Shu nonni men erimga ham bermay, o'g'limga ham bermay, qizimga ham bermay, kelinimga ham bermay, nevaralarimga ham bermay o'zim yer edim. Berkitib qo'yib yer edim. Suvi qolsa pichoqda kesib, suyu ovqatga qo'shib yer edim. Hatto erim rahmatli aytar edi, ayasi, bu akiz olib kelgan nonga qo'y yog'i qo'shilganmi, sariyog' qo'shilganmi, asal novvat qo'shilganmi, bizga ham bering, biz ham tataylik desa, yo'q, bu nonga qo'y yog'i qo'shilmagan, sariyog' qo'shilmagan. Bu nonga asal novvat qo'shilmagan, bu nonga akamning mehri qo'shilgan. O'zim yeyman deb men bekitib qo'yib berdim.
agar shu nondan olib kelgan bo'lsangiz, biror to'r ham bering. Qandaydir tilim uchiga shuni ta'mi kelib qoldi dedi. Xo'p dedim-da tashqariga chiqib deydilar. Dod deb yig'ladimki, qo'y ablah, san olib kelgan nonni eriga ham, o'g'liga ham, qiziga ham, keliniga ham, nevarasiga ham bermasdan o'zi yegan bo'lsa, san ablah qo'li qo'shnisiga nima moli qo'yiga beradi deb ikki oydan beri shu nonga san ko'nglini nima qilsan deb o'zimni haqorat qilib deydi. Har safar oladigan novvoyxonaga borib to'rtta nonni olib salafanga solib shoshilib kelsam sinim omonatini topshiribdi yuqori aka deydi. Endi nima qilaman deb dodlayapti. Dar haqiqat aka ukani opa singil shunchalik qadrlar ekanu, lekin biz qanchalik qadrlayapmiz. Mana o'tgan payshanba bilan bu payshanbani orasida xabar olardikmi? Vaholanki bu opa singil aka ukaga qiyomat kunida do'zaxdan parda bo'ladi deyilapti. Shunchalik e'tibor yapmizda qarang. Mana sohbatimizni nihoyasida hali yosh buzuq, yosh kattalar ham o'tirishibdi mana. Xalqni ichida yurgan, mehmonxona ko'rgan. Hali eshitmadim nimani desiz, akam o'ldi, akamni o'rnini bosadigan aka topdim degan deyishganim yo'qdi. Yo eshitganlar bormi? Yo ukam o'ldi, ukamni o'rnini bosadigan uka topdim degan deyishganim yo'q. Yo eshitganlar bormi? Eshitmaydi. Nimaga desa, u akani, u ukani dunyoga kelishiga sababchi bo'lgan ota-ona yo qarib qolishgan yo vafot etib ketishgan. Bo'ldi endi aka yo'q. Yo uka yo'q, yo opa yo'q, yo singil yo'q. Lekin 40 yil, 45 yil bir nikohda yashashgan. Bir yostiqqa bosh qo'ygan, o'g'il qiz, kelin, yo'q, quda anda ko'rgan, nevaralar ko'rgan, hatto haj umrani billa qilishgan. Ayoli vafot etib, birar yil o'tib uylanib endi xotin ko'rdim deganlarni eshitdik, ko'r deydi. Xudo berib bir farzand ko'rib bo'lsa, quchog'iga o'tkazib olib, qariganingizda ko'rgan bola boshqacha bo'lar ekan deganlarni eshitdik, ko'r deydi. Topilmaydigan narsani topiladigan narsaga almashib bo'lmayapmiz bizlar. Aka uka opa singil topilmas ekan, bu xotin topilar ekan. Almashib bo'lmayapmizmi? Kim debdilar, siylayi rahimni ulashlikka bir qadam tashlasa jannatga bir qadam tashlabdi debdilar. Kim agar meni jannatda qadamim ko'p bo'lsin desa siylayi rahimga qadam tashladi. Agar bir aka yo bir uka bir ko'chadan o'tsa, o'sha ko'chada akasi ukasi, opasi yo singlisi yashaydigan bo'lsa, o'ng tarafi bilan ishora qilsa o'ng tarafiga do'zax xoram, chap tarafi bilan ishora qilsa chap tarafiga do'zax xoram deb kirsachi. Rik kirsachi, bahona qarib qoldik, ishim ko'p deymiz-u, o'sha ko'chadan necha marta o'tilyapti. Alloh taolo hammalarimizdan rozi bo'lsin. Ustozimiz alayhi rahmani bir gaplari borki, qiyomatni cho'zilishiga sababchi bo'linglar, qiyomatni yaqinlashishiga biz. Kim siylayi rahmda mustahkam bordi keldi bilan ushlaydigan bo'lsa, bir hafta qiyomatni cho'zilishiga sababchi bo'ladi. Kim agar uzilishligiga akam o'zini nima qilib qo'yibdi, ukam o'zini nima qilib qo'yibdi, yonki hozirgi mana ko'p quloqlar eshitib qoladi, nima desiz, aka to'y qilyapsa, uka maslahat, ukani chaqirsa, uka ham xotindan maslahat so'raydi, akam to'y qilyapti ekan, maslahatga chaqiryapti desa, xotin ham yaxshida, zo'rda boringda, aka ukadan boshqa kim bir-biriga asqatardi demaydi, nima deydi? Endi uka kerak bo'lib qoldi-da. O boshingizga ish tushganda yo bir nima bo'lganda uka kerak bo'l, aka kerak, uka kerak bo'lmagan, endi to'y qilayotganda uka kerak bo'lib qoldi-da. Yana bolalarni topayotgan puliga katta ketib, katta kamini bo'yingizga olmang-a. 100 ming to'yana qilib eshik tagida yuvilmagan qoshiq o'xshab tursangiz ham likillab bo'laveradi desa, to'g'ri aytasan deydiganlar ham bor. Yoki uka to'y qilyotib, akani hurmat qilib shu akam bo'ladi, ota yo'lli bo'ladi, maslahat qilay deb borib, maslahatga chaqirsa, xotindan maslahat so'raydi. Nima deydi? Ukam to'y qilyapti ekan, maslahatga chaqirdi. Ha, endi kerak bo'lib qoldimi aka? Yana bolalarni topayotgan puliga katta ketib, katta kamini bo'yingizga olmang-a. 100 ming to'yana qilib, eshik tagida yuvilmagan qoshiq o'xshab likillab tursangiz ham yarashaveradi desa, to'g'ri aytasan deydiganlar ham bordi. Shuning uchun birodar azizlar, bu qiyomat yaqin, soati yaqin.
bo'lishiga va cho'zilishiga sababchi bo'luvchilardan aylasin. Axir da'vana alhamdulillahi robbil alamin. Robbana atina fid dunya hasana va fil akhirati hasanata va qina azaban nar bi rahmatika. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين
لله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم ایپاک پروردگارا شبولیک مبارک کنده خاندان در دقلنه کن مخیرات اقصال در بقلنه دیگر نکه خطبه لرن قبول و ایجاب لر ایتنینگن امر و معروف نحی ممکن لر و چرایلی خالده یتکزب اقلنگن آیت لرن الله حسن قبول ده قبول ایلس بلندن ایتن سابلن اولا پیغمبرمز اهل خاندان اصحاب کرام برچه اتکن مومین و مومینه مسلم مسلمه بزشته گندر که قلا چطرگلرمز خاندانلردن اتکلر که خصوصا کیو بالا طرف لردن و کلن قزمز طرف لردن اتکلر نرواهی طایبه لری که بخشیده ایلدیک الان الله غریق رحمت شاسته ای جنت قبر لر نور لر روح لر نشاد ایلسن حیات ترگل لر دومر لر که رس لر که کسب کار لر که الله برکات عطا قلسن بو ولی مگه سبب بولید کن اکی آشنا قلب لر که پیغمبرمز و احادی چه کبرا آیش آنه لرمز نه ارتا لرده بولگن محبت سیگر محبت الله سالسن خزینه غیبده نحل و صالح و صالحه فرزنلرن عطا قلشلی بلن بو نکاح رشتلر محبت زیاده و مستحکم ایلسن خدمت خلیت کنه که که قرنداش رو کن و کشنی ها رو برادر آشپز و چایپز ویدیو چه سلی تر چه استلر اولر گی آردن بلکن برچه لدن الله راضی بولی بکی دنیا سعادتی که الله ایرشترسن برحمتی که السلام علیکم